Hurmatli abituriyentlar, sizlar bilan biz gulli o'simliklarning qo'sh urug'lanishiga doir ikkinchi masalani yechim bo'yicha tanishib chiqamiz. Birinchi masalada ko'rib chiqqandik, bitta diploid navli chang donasi, ya'ni mikrosporatsit birinchi marta miyoz bo'lib, bundan 4 ta mikrospora hosil bo'lar edi. Xo'p, har bir hosil bo'lgan mikrosporalar o'zi mitoz bo'linadi-da bitta mayda generativ va yirik vegetativ hujayrani hosil qiladi. Va shu jarayon 4 ta mikrosporada ham amalga oshadi, ya'ni generativ vegetativ hujayralarning hosil bo'lishi. Va hosil bo'lgan generativ hujayrani o'zi yana bir bor mitoz bo'linadi, har biridan 2 tadan spermiya hosil bo'ladi. Va bitta diploid navli chang donasidan jami bo'lib 8 ta spermiya hosil bo'ladi. Masalaning shartida aytayapti, gulli o'simliklar urug'lanishda, ya'ni diploid navli chang donasidan hosil bo'lgan spermalarning 30% urug'lanishda ishtirok etdi va hosil bo'lgan urug'lar soni 1080 ta. Bizga ma'lumki, gulli o'simliklarda bitta urug' hosil bo'lish uchun 2 ta spermiya kerak bo'ladi va hosil bo'lgan urug'larimiz 1080 ta ekan. Bunga jami qancha sperma qatnashadi desak, 2160 ta. Va bu gulli o'simliklarni urug'lanishda ishtirok etgan spermalar soni va bu spermiyalar umumiy spermani 30% ni tashkil qiladi. Demak, 2160 30% ni tashkil etadi. Jami hosil bo'lgan spermani topishimiz uchun biz 100% ni aniqlab olishimiz kerak va 100% ni aniqlasak, bu 7200 tani tashkil etar ekan. Ya'ni jami hosil bo'lgan spermalarimiz soni 7200 ta. Shuning 30% urug'lanishda ishtirok etgan. Va aynan shu 7200 ta spermiyani hosil qilish uchun qancha diploid navli chang donasi kerak? Bizga ma'lumki, bitta diploid navli chang donasidan jami 8 ta spermiya hosil bo'ladi. Ya'ni bittadan 8 ta spermiya hosil bo'lar ekan. 7200 ta spermiya qancha diploid navli chang donasidan hosil bo'ladi desak, 900 ta. Va masala uchun to'g'ri javob 900.